Assalomu alaykum, Ahmadjon Uz kanalining ashaddiy obunachilari hamda bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar. Akalar, bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani o'sha arzonchilar, оптом chilar qishlog'i Tepaqo'rg'on qishlog'iga yetib kelamiz. Xudo xohlasa, bugun hafta kuniga dushanba, 8 iyun 2026 yil. Bugun, Xudo xohlasa, biz Mo'rin akamizni qo'y fermalariga yetib kelamiz. Assalomu alaykum, Mo'rin aka. Keling, Ahmadjon, obunachilarga qo'ylarni udorlardan kelib qo'ydim, Ahmadjon. Xudo xohlasa, bugunga nechi partiya, aka? Voy, bir partiya, Ahmadjon. Ajoyibidan keldi. Laykni bosib, tizimlashtirish qo'ydi. O'ta noyoblar. Gap yo'q, aka. Xudo xohlasa, bugungi obunachilar novvot ranglaridan. Bugunga qanaqa, aka, qo'chqormi, sog'liqmi? Qo'zi qo'chqor, bunday qo'chqorlarga e'tibor bo'lib, горбонос qarang. Obunachilar, qo'chqorlar qaranglar. Soni nechta, aka, bu yerda? Soni 15 dona, Ahmadjon. Mana, obunachilar, qo'chqorlar qaranglar, haqiqiy novvot, novvotlarni olib boqaman degan. Bo'lyapti горбонос. Qo'chqor qaranglar, горбонос ini, obunachilar. Zotga haqiqiy ideal bo'ladigan variantlar. Qo'chqorlar turishini qaranglar, hurmatli obunachilar. O'tayam go'zallardan mana. Afg'on, arashan haqiqiy tozalaridan. Soni ham 15 dona, bir qo'ra, hurmatli obunachilar. Narxi ham videoga like bosib, obuna bo'lib qo'ysalar o'ta chiroyli bo'ladi. Novvot ranglarini olib boqaman degan obunachilar uchun keldi mana, hurmatli obunachilar. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'ysalar, narxi ham o'ta chiroyli bo'ladi. Aka, bular yosh oylar qanaqa? Ahmadjon, bular yoshi bir 6 oyga borgan. 6 oylik atrofida. 6 oylar atrofida. Bo'ybaslarni nechiga beramiz, qo'chqorlar? Bular 75 plyusda. 75 plyusda, aka. 75 plyusda. Gap yo'q, lekin o'tayam chiroyli novvot ranglardan ekan. Xudo xohlasa, hamma yo'q zo'r. Dumbarazlari ham, oyoqlari ham o'ta baquvvat. Aka, bular Qirg'izistonniki? Qirg'iziston qo'ylar, Ahmadjon. Voha poha emas. Xudo xohlasa, buni e'tibor Obunachilar, qaranglar. Qo'chqorlar qaranglar. O'tayam chiroyli. Yuzlari ham o'ta tiniq ekan. Buni qo'chqorlar qaranglar. Quloqlarini qaranglar, hurmatli obunachilar. Qulog'i 20, 18, 20, 19 atrofida, hurmatli obunachilar, mana bu qo'chqorlar qaranglar. O'tayam chiroyli. O'tkazamiz, ko'rishadi. Bitta bitta o'tkazing, aka, qani bir ko'rsinchi. Obunachilar, mana qo'chqorlar. Haqiqiy go'zallaridan. Buni qo'chqor turishini qaranglar, hurmatli obunachilar. Soni 15 dona, bir qo'ra mana. Bitta bitta qilib ajratib tashlanadi, hurmatli obunachilar. Telegramda yozasizlar, xudo xohlasa bir dona ham sotilaveradi, aka. Bular, Ahmadjon, sotilaveradi. O'zbekiston bo'ylab доставка si bor, kelishilgan holda. O'zbekiston bo'ylab доставка si ham bor, aka. Ahmadjon. Ha. Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha бесплатный доставка si bilan qo'yilgan narxda ketaveradi, hurmatli obunachilar. Lekin Lekin qo'zlar, Ahmadjon, bu qo'ylar Qirg'izistonni qo'zisi, o'zi qirg'izni qo'yini olib baqadigan odamlar biladi. Boshqa yerda qo'ylarni yomonlashmasin, narxi jicha plyus minus bo'ladi. Narxida plyusi bo'ladi, aka. Ha, qo'ylarni bular farqi bor. Gap yo'q, aka, lekin o'tayam chiroylilaridan, soni ham 15 ta, hurmatli obunachilar, bitta bitta yig'ilgan. Buni qo'ydi, qaranglar, turishini, hurmatli obunachilar. Telegram yoki WhatsAppdan yozsalaring, bitta bitta qilib video ham tashlab berilaveradi. Lekin hammasini bir joyga olib tashlab qo'yinglar, hurmatli obunachilar, o'tayam baraka topadigan, bosib yuboradigan joyda bu qo'chqor turishini qaranglar, hurmatli obunachilar. Lekin o'tayam go'zallardan. Aka, buni bo'ladigan narxida bitta narxini ham bomba qilib o'zingiz chiqarib bering. Obunachilarimiz uchun, obunachilar, qaranglar. Qo'zilar, Ahmadjon. Haqiqiy go'zallar bilan mana. Uni qo'zilar qarang. Qo'ydi. Mana qo'ydi, qaranglar, hurmatli Qo'y ham obunachilar. qo'yga qarab bo'ladi, narxi ham. Yungi ham o'zi tilaydigan variantida, hurmatli obunachilar. Yuzini qaranglar, oq yuz, tiniq mana. Mana qo'zilar. Hammani yuzi tiniq mana. Buni bitta bitta olaverasan. Bitta bitta, bitta bitta ham sotilaveradi, aka, bular ichida. Mana, obunachilar, qaranglar, haqiqiy go'zallaridan bitta bitta yig'ilganday, hurmatli obunachilar, lekin hammasi bu bitta akamizni qo'yi, 15 dona, soni ham bir qo'ra, ozgina sozgina deydigan mana, hurmatli obunachilar. Haqiqiy novvot ranglaridan, go'zallaridan mana. Narxi ham to'g'ri plyus minus bo'ladi, lekin aka buni ichidan sizga bir dona zotga chiqib qolsa, hammasini pulini xudo xohlasa yopib yuboradi, hurmatli obunachilar. Qo'chqorlar turishini qaranglar, o'tayam go'zallaridan. Aka, buni bo'ladigan narxida videoni ham ko'p cho'zmaylik, narxini o'zingiz chiroyli qilib tashlab bering. Narxini hammasini bir joyga olsa 5 million 200 mingga ketadi. 5 million 200 ming so'mdan Samarqandgacha бесплатный доставка si bilan, aka. Gap yo'q, aka, молодец. Hurmatli obunachilar, 5 million 200 ming so'mdan haqiqiy bosib oladigan joydan mana bir lavha deydi-yu. Lekin haqiqiy o'tayam go'zallardan ekan. Donovoyga kelishadigan joyi bor, aka. Dono, Ahmadjon, tanlab olsa bu qo'ylar 6 million narxidan qo'ylar ham bor. Tanlab olishga 6 millionni u yog'idagi qo'ylar ham bor ekan, hurmatli obunachilar, lekin telefon qilsa sotamiz. Lekin hammasini bir kuni shuni olib qoladigan odamlar maza qiladi. Gap yo'q, aka. Obunachilar kanaliga. Obunachilar kanalga bittadan like bosib qo'ysalaring, xudo xohlasa aka 5 million 200 ming so'mdan bir partiya xohlasa. Ahmad aka ketaveradi. Telefon qilishgan odamga ozginadan ayrim yo'q. Gap yo'q aka. Mana hurmatli obunachilar, 5 million 200 ming so'mdan hammasi bir joyga bo'lsa ketdi mana. Ekrandagi nomerlarga aloqa ochib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga bittadan obuna tugmani bosib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Qo'ylar narxi bundan ham chiroyli bo'ladi. Kanalga obuna bo'lib qo'ying.